Alloh taolo bu kitobda bizlarga dunyo oxiratimiz najotini ko'rsatdi. Tavsiyalarni berdi. Shariat ahkomlarini berdi. Halol va haromni tushuntirdi bu kitobda bizlarga. Nima yaxshi, nima yomon, oq va qora, go'zal makorim axloqlarni hammasini jami o'z ichiga olgan kitobdir. G'ayb haqida bizlarga ma'lumotdir bu kitob. Jannat nima ekanligi, jahannam nima ekanligi. Payg'ambarlar, ularning qissalari, bizdan oldingi ummatlarning qissalari, yaratgan Haq subhanahu va taoloning ism va sifatlarini o'z ichiga olgan kitob. Zero Alloh taolo o'zi qanday zot ekanligini o'zi yaxshi biladi. Va bizlarga bu kitobda o'zini qanday zot ekanligini bizlarga o'zi tanishtirdi. Ismlari bilan tanishtirdi va sifatlari bilan tanishtirdi. Va biz musulmon kishi, mu'min kishi ana o'sha yaratganning egamimiz ismlariga to'laqonlik iymon keltirganimizdek, Qur'oni Karimda bayon qilingan u zotning sifatlariga ham xuddi shunday tashbihsiz, tamsilsiz, takyifsiz iymon keltiramiz. Laysa kamislihi shay'un va huvas samiul basir. Unga biror bir narsa u zotga o'xshamas. O'xshashi yo'q zotdir degan nuqtai nazardan kelib chiqqan holatda Allohim Qur'oni Karimda payg'ambari sahih sunnatlarida u zotni qanday vasflar bilan vasf aylagan bo'lsa, biz ham xuddi shunga iymon keltiramiz. Zero biz bu kitobni ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lishlik emas, balki bu kitobni barchasiga iymon keltiramiz. Ahkomlariga iymon keltirganimizdek, halol haromiga iymon keltirganimizdek, yaratgan egam haqidagi bizning e'tiqodimizga taalluqli bo'lgan u zotni ism va sifatlari bobida ham to'la qonlik iymon keltiramiz. Zero yaratgan egam o'zini qanday zot ekanligini o'zi yaxshi biladi. Mutakallimlardan ham ko'ra, faylasuflardan ham ko'ra o'zini qanday zot ekanligini o'zi yaxshi biladi. Va bu Qur'oni Karimda o'zi bizlarga tushunarli qilib bilisanin arabiyin mubin, hamma tushunadigan ochiq oydin fasohatli arab tilida o'zini qanday ekanligini bayon etib bergan bizlarga.